Ama maşine ne madde yaptı bana maşine? Ne madde yaptı bu maşine? Katta bollanın maşinesi. Katta bollanın maşinesi ne madde yaptı bu? Yangi Uzbekistan'da birinci yangilik. İnşallah buna kadar şimdi tavarlarını köproq getiramiz. Hozirda bir iki dona getirdik abraz uchun. Xo'sh, hozir buni bitta abzor qilib tushuntirib o'taman. Oldin narxini aytaman. Narxi 31 million so'm. 31 million so'm. Agar like va podpiskani bosishni unutmanglar. Banglatib like'larni ham bosib tashlanglar. Banglatib podpiskani ham bosinglar. Hozir tushuntirib o'taman. Xohlagan odamga tanirovka mana. Xohlagan odamga tanirovkalik, xohlagan odamga 5 tanirovka qilib beramiz. Xo'sh, bu elektromobilimizni akkumulyator 58 amper, kak murovidan qilingan. Faqat 4 kishilik zakrita qilingan. Xo'sh, 58 amperlik akkumulyator. Xo'sh, motor 1.5. Tezligi 50 gacha chiqadi. Xo'sh, bir zaryadan 70 kilometrgacha, 60-70 kilometrgacha yurib beradi. Mana 3 balonli elektromobil. Bunga elektromobilga nomer prova shart emas. Umuman kerak yo'q. Mana hozir orqasini ochib o'taman. Katta bolalarning mashinasini mana. Orqasi skameykasi yotadi. Xo'sh, mana yotadi bemalol. Buni u yoqqa surib qo'yib, orqa bagaj ham bo'ladi. Mana bemalol orqa bagaj ham bo'ladi. Bemalol bagaj qilsangizlar bo'ladi orqasini ham. Xo'sh. Mana eshiklari polni yopiladi. Xo'sh, mana orqasi stoplari ham bor. Katpolojni, uni faralari ham cho'tki qilingan. Takol lox dedik-ku. Shunaqa qilingan, faralari ham cho'tki qilingan. Balonlar kichikroq, endi 4 kishiga mo'jallashgan. Xo'sh. Ishlarini bitta ko'rsatib o'tamiz mana. Katta bolalarning mashinasi. Katta bolalarning mashinasi, ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, faqat roli murabbiy rolik. Hozircha murabbiy rolik zakaz qildik. Agar talab istak bo'lsa, mashina roligini ham zakaz qilamiz inshaalloh. Bu endi sal udobni bo'lib turibdi haydashga, shuning uchun. Mana bu tormoz, mana tormozga mana qo'yib yuboradi rushnoy. Rushnoy ham qo'yilgan, rushnoy bosib qo'yasizlar, mana tamam rushnoy bo'ladi. Xo'sh, mana bu siklet stilli naqasi bu. Mana oynasi suv sepadiganini bakchasi suv solasizlar. Oynaga ham suv sepadi mana. Ishlaydi hamma narsa. Mana magnitofonchasi bu yoqda, mana magnitofon ham bor. Xo'sh, skorosi 3 ta, mana bir yerga turibdi 2 3. Xo'sh, mana bu zadnisi. Zadni bo'lganda kamera ham yonadi mana, ko'rishingiz mumkin. Kamerasi ham bor. Pechka bor mana, pechka bemalol istadi. Hamma narsasi bor. Xo'sh. Mana stikatsiya ishladi. Dvornik deydi-ku. Dvornik ishladi. Bu mana bu suv sepadiganniki. Bu fara mana tepadagi dannanaqani farasi bu. Ana pechka. Mana bu tepaga mana ko'ryapsizlarmi? Ventilyatorlar ham qo'yilgan, luki bor mana. Mana luklar ham bor mana. Luk ham ochiladi, paraklar ham ishlaydi mana. Ovoz chiqmaydi, aylanyapti mana. Anaqa beryapti mana bu sveti mana. Xo'sh. Hamma narsasi konkret, nozik bitta faralarni ham yoqib ko'rsatib beraman. Danaqasi ham bor, danni bilejdi mana. Faralarni ko'rishingiz mumkin. Mashina 3 balonlik mashina bu. Xo'sh. Tepadagi chiroqlar ham yonadi mana. Ko'rishingiz mumkin. Katta bolalarni jentrasi deydi-ku, bu jentra emas u. Xo'sh, 3 balonli elektromobil. Xo'sh. Mana bu yoqqa 2 kishi o'tiradi, orqaga 2 kishi o'tiradi. Ko'rishingiz mumkin elektromobil. Tepasiga bagaj ham bor mana. Bagajlar bor. Orqasi stoplar yonib turibdi, orqasida mana kakpaloji. Xuddi mashinani o'zida. Oldida anaqalari ham bor, anaqa bamper deydimi, nima deydi, shunaqa narsalari ham bor.
Hoş. Şumka. Qilingan, ishlari grupa qilingan mana. Mana zaryadka qo'yadigan joylari ham bor. Двойной защита.